Sizlar bilan dars 21 21:01 emas. Minecraft oldim Jasur 21:01 da ishlatganman. Gamer edim. Lekin bugun biz haqiqiy Minecraftga eng eski versiyasida bitta yo'q. Xullas, balki Nether brand yo'q versiyasida o'ynayman. Bitta sedi bor, shuni ishlatib ko'raylik. O'xshaykanmi yo'q. Qishloqda o'ynab paydo bo'ladi. Hozir Minecraft degan setga bitta qishloq paydo bo'ladi chetda. Ana shuni yozsam. Qani ishlaykanmi yo'qmi? Bugun survival qilamiz. Bu birinchi qismi. Ikkinchi qismini ham chiqaraman. Profil qismini esi qilaman. Esi tursin. Tursin. Go. Boshqa narsa bilan ish yo'q. Ya! Banam. 2 soat hozir qotadi, bo'ldi, boshlab ishlab ketdi. Telefonim J5 Prime. Shunga ham tez ochadi. Qarab turinglar. Oldingi qotib ochmaydi maniki. Oldin yomon qattiq ochash edi. Turguncha. Boshqa o'yin o'ynaychi edimda oldin. Survivalda o'ynaychi edim. O'shanga 2 soat kiradi. 2 soat zona ochguncha. Zona ochguncha ham 2 soat o'yinni. Yep, блин, nima ko'rdim hozir pastga? Birgalikda kommentariy yozib ketsin-da. Zombiga o'xshatdim lekin bu. Mana shu qishloq bo'lishi kerak edi. To'g'ri. Qishloq. Au! Jonim. Чё-то bu kichkina qishloqqa o'xshamaydi. O'zimni. Yana bitta qishloq bo'ladi. Kim nari to'g'ri ketayapti bitta qishloq bo'ladi. Boshqachasi ekan. Daraxt chopib qo'yaylik birinchi o'ringa. Ikkita daraxt yetib qolar. Qani. Mani endi skinim har doim man endi skinga turaman yo'q bilmam, o'zi Minecraftga skin almashtirib qiyin ekan, o'shaning uchun Spiderman bo'lib turibman. O'zim Steve bo'lmoqchi edim, Steve. Lekin o'rgimchak odam ham yaxshi. O'rgimchak odam. Ko'zitsa bo'lsa, ana temirchi bo'lsa kerak bu yoqqa. Kattakanki, ikkita bor edi-da. Aytayotganimga. Ana Minecraft degan o'yin tortib mana shu sinab ko'ringlar. 100 tali ana shu chiqib keladi. Ana shu yerda to'g'ri o'tasizlar. To'g'ri ikkita bitta bor ekan bu yoqda. Ana shunaqa кузнец bilan, xolos, кузнец mana, xolos, ruschasi aytyapman. Temirchi uy bilan qanaqadir bitta uy bir-biriga yopishib qolgan va lavalar oqayotgan. O'shanga o'ynab o'ynadim. Yo! Блин. Boshdan shuncha yo. Ishlayman. Ye non. Mana non degan og'aynim bor. Sizlarniki bormi yo'qmi? G'alati surish mumkin non. Lekin uni laqabi non, ismi Doniyor. Ana kirib uxladi ukam qaysi yerga desam. Na bu kishi bizni singlimiz. Aka. Hozir stop turaman, unga ana shu qishloqqa o'tkazib beray. Boshqa uy yo'q-ki, bitta ana shu bor. Ha, yana bir minut kutib.